Assalomu alaykum. Temirov TV kanali o'z ishini boshladi. Kanalda birinchi bo'lsangiz, like bosib, podpisatsiya bo'lib qo'yishni unutmang. Rasman 1-maydan bog'cha uchun to'lovlar oshadi. Joriy yilning 1-may sanasidan boshlab maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalar ta'minoti uchun ota-onalar to'lovi miqdori oshiriladi. Bu haqda Adliya vazirligining matbuot xizmati xabar qildi. Xabarga ko'ra, ertadan bog'chaga to'lov puli kamida 15% ga oshadi. Hukumat qarori bilan 1-maydan Toshkent shahri, viloyatlar markazlari, viloyat bo'yicha shaharlar va tuman markazlari kesimida yangi narxlar belgilanadi. Prezident o'simlik yog'iga oid yangi qarorni imzoladi. O'zbekistonga o'simlik yog'ini olib kirish qo'shimcha qiymat solig'idan ozod qilinadi, deya xabar bermoqda Huquqiy axborot kanali. Ma'lum qilinishicha, aholini ayrim turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlashga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi qonun prezident tomonidan imzolandi. Qonun bilan Soliq kodeksiga qo'shimchalar kiritildi. Unga ko'ra 2021 yil 1-maydan 31 dekabrgacha quyidagilar qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilinadi. O'zbekiston hududiga o'simlik yog'i, kungaboqar va zig'ir urug'i, shuningdek soya danagini olib kirish, o'simlik yog'ini ishlab chiqarish va realizatsiya qilish bo'yicha aylanma. Qonunga muvofiq 2021 yil 1-maydan 31 dekabrgacha ayrim turdagi oziq-ovqat mahsulotlariga nisbatan eksport bojxona bojlari kiritiladi. Tadbirkorlarga o'zlari tomonidan import qilingan kungaboqar yog'i va kungaboqar urug'larini qayta ishlash natijasida olingan o'simlik yog'ining 50% dan oshmagan qismini eksport qilishga ruxsat beriladi. Islom Karimovning nabirasi homiladormi? U hammasiga javob berdi. Avvalroq O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning nabirasi Lola Karimova Tilyayevaning qizi Maryam Tilyayeva taniqli rus blogeri Amiran Sardorov bilan turmush qurgani haqida xabar qilgan edik. Joriy yilning 27-aprel kuni Maryam Tilyayeva o'zining Instagram sahifasi orqali jonli efirga chiqib, o'zining obunachilarining savollariga javob berdi. Maryam turmush qurganidan keyin uning kunlari qanday o'tayotgani haqida ochiq gapirgan. U hech qanday tushkunlikka berilmayotganini, aksincha turmush o'rtog'i bilan yaqinlashib qolganligini tan olgan. O'zgargan yagona narsa Maryam kamroq ovqat pishira boshlagan. Ko'proq xotirjamlik, do'stlik va rohat degan Maryam. Shuningdek, uning ota-onasi tanloviga juda yaxshi munosabatda bo'lganini aytgan. Maryam turmush o'rtog'i bilan qanday tanishgani haqidagi kichik hikoyani ham so'zlab bergan. 3 yil oldin Amiranning uyiga bazimga keldim. U yerda 5-6 do'stlarim ham bor edi. Men biroz gaplashib ketdim. Shundan keyin u bilan yozishishni boshladik, deya ta'kidlagan Tilyayeva. Jonli muloqot vaqtida unga homiladorligi haqida savol berishgan. Yo'q, men homilador emasman. Bu odamlar tarqatayotgan yolg'ondir. Bunday odamlardan hamma narsani kutish mumkin, chunki ularning hayoti juda ham zerikarli va bema'nidir, deya Maryam mishmishlarni rad etgan.